Aka, obunachilarimizga mollarda zo'ri keldi. 6 million 300 ming so'mdan xunajinni narxi boshlanadi, aka. Novvasi narxi 8 million 400 ming so'mdan, aka. Videoga like bosib, do'st birodarlarga jo'natib qo'yishaveradi. Mollarni bir qator ko'rsatamiz, aka. Mana shu yerda 10 ta 5-yil 1 dekabr qishda birinchi kunda turibmiz, aka. Mana shu yerda 10 ta bo'yi 90 bilan 95 orasidagi 5-6 oylik buqachalarning narxi, aka, 10 million so'mdan bir yerga olgan odamga kami bo'lib narx qo'ydik, aka. Mana xunajin 7 million 500 ming so'm, aka. 7 million 500 ga ma'qul kelib jo'nat desak, jo'nat beramiz. Bo'yi 1 metr. 6 million 300 ming so'mga mana xunajin, aka. Oqbosh gibrididan. 6 million 300 ming. 6 million 300 ming so'm, aka. Mana yerda 7 bosh buqacha qo'ydik, narx navosi, aka. Hech bundan 8 million 700 ming so'mdan bir yerga odamga ozgina kemi bor. Доставка lari bo'ladi, aka. Hamma joyga, xudo xohlasa. Samarqand, Buxoro, Navoiy telefon qilish olsin. Real oladigan odamlarga 24 soat. Bu 2023-24 dagi video emas, 2025-yilda turibmiz. 10 millionni pastda novos qo'tirgan do'st birodarlarga jo'natib qo'yinglar videoni. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, bo'ldi. Gap.